kerak. Nimaga? Pastda bitta qo'shni bor, shovqinni yoqtirmaydi. E, bizga p. O'zi chiqsa hammamiz dabdala qiladi. E, nimadan qo'rqasan? Yubboy chiqsa, ustani bo'rilar qo'rqmaydi. Keldi u. Yo'q, nima kelsa qo'rqasan? Дух. Зачем шумираешь? Nima? Зачем to'palang делает? E, не кричи, а, baqirasan. Иди отдыхай дома. Чего? Ты меня? Твою мать! Chak Norrismi bu? Yaxshimisan? Qattimdan urdi. O'lamiz, o'lamiz. Давай, baqir. Ye, shunga shunchami? 11ni ber, 11ni. Olti ariq deysan? 11, 11. Olmaliqmi? 11ni ber deb. Nima keladi? Keldi ana. Keldi. Я тебе что говоришь? Что говоришь? Я тебе не надо тыкыр-тыкыр, дукур-дукур, гыр-гыр, дук-дук. Чё сделаешь? Kechirasiz, opajon. Идите на твою мать. Чего? Сегодня хорошо день. Пятница. Иди гуляет. Не нервничайте, пожалуйста. Только улыбиться. Necha sensiz yotaman, seni boshdan otaman. Nishon gelma dishima, qaytaroq yotaman. Иди на парк. Nishon gelma dishima, qaytaroq. Do'stim, kelibdi trend. Творожные блинчики. O'sha, o'sha, o'sha. Педагог. Bitta kakacha bering, kakacha bering. Kakani qaydan beradi bola bizni tavba qilsa? Bulbulidan deydi, aynan. Ey bulbul. Jonim. Bermag'an qara. Ha, oyijon. Ana xotinchangga ayt. Beshikka bellasin bolani. Beshik bolasi bek bola bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p, oyijon, aytaman hozir. Xotin. Eshitdim. Sumak qisadi. Yerda yotsin. Bir marta bo'lsa ham yotqizaylik. Tushundim. Ey, bolani olib chiq. Nimaga? Tuproqqa cho'miltiramiz. Enani qornidagi juni to'kiladi. Tuproqqami? Olib chiq degandan keyin olib chiq. Bekorlarda aytibdi. O'zini junini to'ksin. Infeksiya tushadi bolaga. Ha? Buyoqqa. E, shu bolani olib chiqaylik, ayam bekordan bekorga aytmasa kerak. Yo'q. Aya bola uxlayapti ekan, jun to'kilgan ekan-ku уже. Ha. Ha. Xotiningga ayt, pampers kiydirmasin, kichkina bo'lib qoladi. Pampers kiydirmasam, сейчас siyib qo'yadi, namiqadi, beli shamoldaydi, o'pkasiga o'tib ketadi, pandemiya bo'ladi. Tushundingmi? Ey, tomog'ini tiysin, jemasin, bolani ichi ketadi. Arpa bodom ichyapman. Ey, o'lib ketlaring bo'lmasa. Oldin kelgan, oldin ketadi. Tashlab bermasin, emizsin bolani. To'ymayapti. E, yashanglar sizlar, yashanglar. Mana yerda bola och, nahor yotibdi pashsha talab. Sizlar mana yerda nimani beray, uni ber, buni ber deyapsizlar. A kelishib olib, keyin tug'inglar aya, nima qilasizlar mana bunaqa qilib tug'ib? Mana bechora ota ham sarson, sargardon bo'ldi bechora. A turing bitta emizing, yo sut bering, qorni och qolib ketdi. Mana ichaymi yo, ha? Issiq bu ham, ey. Bormi nimadir mana shu nam mana onasini yemsin, nam mana. Voskrasniy yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Men garshokka o'rgatuvdim-ku, bor ko'tingizni yuvib keling endi, boring, boring bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz. Juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab boring. Hozir bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki kuyov. Lekin men ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekkan, voy. Anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha oyijon, qani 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 biodralarni qimlatamiz. Malades oyijon. Dada nima bu qilib? Nima mani qotgan muskulni bo'shattiramiz dadajon. Bel og'riyapti-da. Qani, hammamiz bo'lmasa o'tinlikka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring yo'qoling, dadajon bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat yangi kuyov yomon chiqdi-yu. Qani dadajon chalg'imaymiz. Oyijon, biodra, biodra, o't. Dada, nima bitta uxlaymiz? Hayt! Tushib keldingmi sen, ha? Bor tushib kel. O'g'il topgan kuyoving bilan hayotimda obedda uxlamaganman. Dada eshitganman men hammasini. Ha, ha, bo'pti. Texichas. Xo'p. Bobur aka, biz spalnida uxlaymizmi? Avval tarbiyasiz. Qanaqa spalni? Gruppada uxlaysan, kir, texichas. Bor tushib kel. Kartoshkani ruschasi nima? Kartoshka. Kartofel bo'ladi. Sabzini ruschasi nima bo'ladi? Markofel bo'ladi. Shunda piyoz lukofel bo'ladimi? Barakalla! Lukofel bo'ladi piyoz. Topganlarga sifat shirinligidan beraman. Sifat shirinligi bilasizlar, trendda. Topa olmaganlarga esa shataqdan beraman. Ha dadajon yo'l bo'lsin. Texichas tugadi, bir aylanib kelay. Men sizga chalg'itmang dedim dadamni. Yo'voyi. Mashg'ulot qildingizmi? Ko'raychi. Yo'q, shu marojnimi? Karta chizdingizmi? Orqa. Bu orqa emas, o'rganib qolibsan. Ichkariga, gruppaga, davay. Uxlamang. Mani shartimga chidasanglar kuyov qilinglar dedimmi? Yo'q, keling yo'voyi. She'r aytsangiz urmayman. She'r bilasizmi? Non yopgan, non yopgan mening oyim. O'sha non yopgan oyingizni oldiga 3 sekund ucha olasizmi? Uching yo'voyi, uching. Qanotlaringizni qoqing. Bo'y qil o'zing bog'changda o'yna.